Bundan keyin bolalarimni oq yuvib, oq tarashga va'da beraman. Bolalari va o'zini suvga cho'ktirmoqchi bo'lgan ayoldan maxsus intervyu. Xalqdan, butun O'zbekiston xalqidan bu galdan keyin bolalarimni oq yuvib, oq tarashga va'da beraman. Bu naqangi niyatim yo'q edi, bolalarimni suvga tashlash niyatim yo'q edi. Asabim qo'zib turgani uchun o'sha ishni og'zimdan o'sha fikrlar chiqib ketgan. To'g'ri tan olaman. Tezkor xabar. Rasman dizayn jamoasining konserti bekor qilindi. Assalomu alaykum, bizani qadrli bo'lgan, biz uchun hurmati cheksiz bo'lgan, doimo bizni qo'llab-quvvatlagan aziz muxlislarimiz, sizlarga bir noxush xabar yetkazib qo'yishimiz kerak. Ya'ni 25-dekabr kuniga Aladdin TV'da bo'lishi kutilayotgan dizayn show bekor qilindi do'stlar. Dizayn bilan Aladdin TV o'rtasida kelishuv shartnomasini Aladdin TV tomonidan bitta ham talablarga javob bermaganliklari uchun biz dizayn jamoasi bu konsertni atmen qildik. Lekin atmen qilishdan oldin biz qo'limizdan kelgan harakat qildikki shu konsert bo'lishi uchun. Lekin bitta ham bizani variantlarimizga ko'rishmadi, shuning uchun biz qat'iyan bekor qilamiz bu narsani. Konsert dasturimiz tayyor edi, biz sizlarga konsert dasturini namoyish qilishga tayyor edik. Lekin Aladdin TV tomonidan talablar bajarilmaganligi uchun to'xtatishi bizga qaror topdi. Shunday ekan, sizlardan iltimos qilamiz, Aladdin TV dagi dizayn shouga to'lovlarni qilmasliginglarni, to'lovlar to'xtatildi. To'lov qilib qo'ygan yurtdoshlarimiz bo'lsa, albatta Aladdin TV ga murojaat qilinglar, u to'lovlardan javobini olasiz. Bu degani dizayn shou to'xtab qoldi degani emas. Xudo xohlasa inshaalloh pandemiya o'tgandan keyin Xalqlar do'stligi san'at saroyida shunaqangi yaxshi kayfiyatda sizlarni ham didoringizga to'yib mazza qilib konsert qo'yamiz. Xudo xohlasa. To'g'ri tushunasiz. Uyda gaz bo'lmaganidan keyin gaz plitasining nima keragi bor? Undan ko'ra o'tin pechga olib kelaman degan video. Yuk mashinasi haydovchisi 120 km/soat tezlikda uxlab qoldi. Hurmatli yo'lovchilar, yo'llarda ehtiyot bo'ling. Hammasi xalqimiz uchun kirish tekin bo'ladi deyishgan edi. Bu so'zlar qayerda qoldi? Ammo to'lanu, nechta to'lay? 10 ming. Qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri siz fikringiz? 100% noto'g'ri. O'zi endi karantindan chiqqan bo'lsa. Oke, oddiy xalqdan o'ylash kerak, oddiy fuqarolar ham o'ylash kerak, oke? Xalq bayramni pulga sotyapti lekin. Yo'q, gap yo'q, to'g'ri gap. O'g'irlab ketilgan 100 kilogrammlik oltin tangani hamon qidirishmoqda. Berlin politsiyasi bir qator xonadonlar va zargarlik do'konlarida tintuv o'tkazdi. Ma'lumotlarga ko'ra, politsiya 100 kilogrammlik Kanada oltin tangasini bo'laklab sotishda gumonlanganlarning iziga tushgan bo'lishi ham mumkin. Eslatib o'tamiz, 2017-yili Berlindagi Bode muzeydan o'g'irlab ketilgan qiymati 3.175 million evrolik 100 kilogramm og'irlikdagi oltin tanga hanuz topilgan emas. Politsiya ma'lumot berishicha, so'nggi reydlar 14 yoshdan 51 yoshgacha bo'lgan 8 nafar turli millatga mansub gumondorga qaratilgan edi. Aytilishicha, shu shaxslar o'g'irlagan oltinlarni sotib olib, qayta eritib, kolleksion tangalar yasab, haqiqiysi kabi zargarlik do'konlariga pullash bilan shug'ullangan uyushgan guruh a'zolari bo'lgan. Ular yasagan qalbaki tangalarning ayrimlari sotilib ham ketgan. Tintuv davomida qalbaki tangalar, hujjatlarni qalbakilashtiruvchi asbob-uskunalar va yirik miqdorda pullar topilgan. Endi ularning Bode muzeydagi o'g'irlikka qanchalik aloqadorligi o'rganilyapti. 2020-yil fevralida Berlin sudi 100 kilogrammlik oltin tangani o'g'irlashda ayblangan 3 nafar erkakni turli muddatlarga ozodlikdan mahrum etgan edi. Putin Rossiya hech kimda yo'q qurol ustida ishlayotganini aytdi. Rossiya bugun kunda boshqa davlatlarda bo'lmagan gipertovushli qurollarga qarshi vositalar ustida ish olib boryapti. Bu haqda 17 dekabr kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin matbuot anjumanida ma'lum qildi.
Prezident AQSh yuqori aniqlikda tezkor zarba beradigan va markazdan boshqarish imkoniyati bo'lgan qurol konsepsiyasini ishlab chiqqanini eslatib o'tgan. Yuqori aniqlikdagi qurol bor, gipertovushlisi hozircha yo'q. Albatta ishlab chiqishadi, bu mutlaqo aniq. Avval aytganimizdek, biz o'sha vaqtga tayyorlanyapmiz. Hozir siz so'radingiz, biz nima usulda ishlayapmiz? Biz boshqa davlatlarda, boshqa yetakchi armiyalarda bo'ladigan gipertovushli qurollarga ziddi zahar ustida ish olib boryapmiz. Ishonchim komilki, buni uddalaymiz. Biz to'g'ri yo'ldamiz, degan Putin. Avvalroq Rossiya Federatsiyasi Qurolli kuchlari harbiy havo mudofaasi boshlig'i general-leytenant Aleksandr Leonov S-300 Zenit raketa majmuasi harbiy texnik tajribalar paytida gipertovushli qurollarni yo'q qilish qobiliyatini ko'rsatgani haqida xabar bergan. Qayd etilishicha, yangi S-500 Zenit raketa majmuasi ham gipertovushli qurollarni to'xtatish uchun mo'ljallanyapti. Bu majmua 2021-yilda yakunlanishi kerak. Hozirda sinovlardan o'tkazilyapti. Putin Rossiya chegaralari qachon ochilishini aytdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin koronavirus bilan bog'liq vaziyat yaxshilanishi bilan mamlakat chegaralari ochilishini va boshqa davlatlar bilan aviaqatnovlar qayta tiklanishini ma'lum qildi. U bu haqda ayni paytda o'tkazilayotgan matbuot anjumanida gapirgan. Men fuqarolarimizni ichki turizm imkoniyatlaridan foydalanishni istardim, degan Putin. Unga ko'ra, pandemiya sharoitida mamlakatda eng ko'p zarar ko'rgan sanoat bu havo transportidir. Ma'lumot uchun, Rossiyada koronavirusga chalinganlar soni 2.71 milliondan oshib ketgan. 47.994 nafar bemor vafot etgan. Lukashenko 2021-yildan yaxshilik kutmang, demoqda. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko 2021-yil yaxshi bo'ladi deb umid qilmaslikka chaqirdi. Kelasi yilni bizni yaxshiliklar kutadi deb umid qila olmaymiz. Siz atrofimizda nima bo'layotganini ko'rasiz. Shuning uchun imkon qadar ko'proq mehnat qilish kerak, dedi Lukashenko. U shuningdek 2020-yil har tomonlama jiddiy sinov bo'lganligini ta'kidladi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron koronavirusga chalindi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macronda COVID-19 aniqlandi. Bu haqda prezident kanselariyasi ma'lum qilgan. Bugun respublika prezidentining COVID-19ga topshirgan testi musbat natija berdi. U test orqali tasdiqlandi, deya aniqlik kiritilgan Yelisey saroyida. Amaldagi sanitar qo'llanmalarga ko'ra davlat rahbari bir hafta davomida o'zini ihatalaydi. U masofadan turib ishlashda davom etadi. Xabarlarga ko'ra, Fransiya bosh vaziri Jan Kasteks ham shu kunlarda prezident bilan uchrashgani tufayli bir haftalik karantinga yo'l oladi. Jon Hopkins universiteti ma'lumotlariga ko'ra, pandemiya davrida Fransiyada koronavirusdan zararlanish bilan bog'liq 2,465,126 holat qayd etilib, bemorlarning 59,4 ming nafari halok bo'lgan. Shu vaqtgacha dunyodagi rahbarlar orasida AQSh prezidenti Donald Trump, Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonson, Braziliya prezidenti Jair Bolsonaro, Polsha prezidenti Andjey Duda, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy va Rossiya bosh vaziri Mixail Mishustin COVID-19ni boshidan o'tkazdi. Rossiyada migrantlarning vaqtinchalik bo'lish muddati yana uzaytirildi. Koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat tufayli Rossiyada migrantlarning vaqtincha bo'lish muddati 2021-yil 15-iyungacha uzaytirildi. Qayd etilishicha, bu borada Rossiya prezidenti Vladimir Putinning tegishli farmoni e'lon qilindi. Rossiya Federatsiyasi prezidentining 2020-yil 18-apreldagi 274-chi sonli Rossiya Federatsiyasidagi xorijiy fuqarolar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquqiy holatini yangi koronavirus infeksiyasi keng tarqalishi xavfi munosabati bilan tartibga solish bo'yicha vaqtinchalik chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga quyidagi o'zgartirishlar kiritilsin. A. 1-bandning 1-xatboshisidagi 2020-yil 15-dekabrgacha degan so'zlar 2021-yil 15-iyunga qadar degan so'zlar bilan almashtirilsin, deya qayd etiladi hujjatda. Urganchga yangi hokim tayinlandi. Xorazm viloyatining Bog'ot tumani hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Oybek Xolboyev Urganch shahar hokimi etib tayinlandi. Bu haqda Xorazm viloyat hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. U bu lavozimda Urganch shahrini 2018-yil dekabrdan buyon boshqarib kelgan Shuhrat Abdullayevning o'rnini egalladi. Bog'ot tumani hokimi lavozimini esa Xorazm viloyati hokimligi madaniyat va aholi dam olish boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlagan Shavkat Yaxshiboyev egallagan. Avvalroq Peshku, Jondor va Buxoro tumani hokimlari o'zgargani, qurilish vaziri o'rinbosari Jarqo'rg'on tumaniga hokim bo'lgani, shuningdek Surxondaryo hokimining sobiq o'rinbosari Sherobodga hokim etib tayinlangani to'g'risida xabar qilingan edi. O'zbekistonning tashqi qarzi 30 milliard dollarga yaqinlashdi.
O'zbekiston tashqi qarzining umumiy hajmi 2020 yilning dastlabki 9 oyi hisobi bo'yicha 29.3 milliard dollarni tashkil etdi, deb xabar beradi Markaziy bank. Yil boshiga nisbatan u 19.7% yoki 4.8 milliard dollarga oshgan. Ushbu jarayon COVID-19 virusining tarqalishi oqibatida yuzaga kelgan inqirozning ijtimoiy-iqtisodiy ta'sirini yumshatish uchun hamda hududlar va iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha davlat dasturlarini moliyalashtirish uchun yangi qarzlarning jalb qilinishi bilan izohlanishi mumkin. Tashqi qarz davlat va xususiy tashqi qarzlardan tarkib topgan. Ularning birinchisi 18.7 milliard dollarni tashkil etsa, ikkinchisi 10.6 milliard dollarga yetgan. Shuningdek, o'rganilayotgan davr mobaynida davlat tashqi qarzi bo'yicha 454.8 million dollar miqdordagi asosiy qarz va 263.4 million dollar miqdordagi foiz to'lovlari amalga oshirilgan. Xususiy tashqi qarz to'lovlari asosiy qarz bo'yicha 1.3 milliard dollar va foiz to'lovlari bo'yicha 242.1 million dollarni tashkil etdi. Bunda asosiy qarz va foizlar bo'yicha to'lovlarning eng katta qismini hanuzgacha neft, gaz va energetika sektori korxonalari hamda banklar amalga oshirmoqda.